Assalomu alaykum, siz bilan Lightship. Ushbu video qo'llanmada qanday qilib oddiy bo'lgan xaridlarimizdan maksimal darajada foyda olish va 30% gacha cashback pulni qaytarish imkoniyatlarini taqdim etuvchi Amerikadagi Rakuten sayti haqida gaplashib o'tamiz. Rakutenga kirish havolasini saytimizning do'konlar qismida va shaxsiy kabinetga joyladik. Tugmani bosib Rakuten saytiga kiramiz. Eslatib o'tamiz, faqat shu yo'l orqali saytga kirib ro'yxatdan o'tsangiz, birinchi xaridlaringizdan qo'shimcha $50 pulni qo'lga kiritishingiz mumkin. Email pochtamiz orqali ro'yxatdan o'tamiz. Saytga kirganimizdan so'ng biz tanigan va bilgan Amerikadagi mashhur do'konlar qanday va necha foizli cashback taqdim etayotganligini ko'rib boramiz. Shaxsiy kabinetimizda qaysi do'kon bizga qancha cashback puli qaytarganligini nazoratini yuritamiz. Rakuten qanday ishlaydi? Deylik biz iHerb, Amazon, Samsonite, Charlotte Tilbury, Skechers do'konlaridan mahsulotlar sotib olmoqchimiz. Biz birinchi Rakutenga kiramiz. Keyin esa do'kon taqdim etgan havola orqali saytga kirishimiz kerak. Shunda belgilangan cashback summasi bizning hisobimizga kelib tushadi. Buni endi misol tariqasida sayohat chemodanini sotuvchi Samsonite do'konida ko'rsatib beramiz. Buning uchun sayt yuqori qismiga o'tib, kerakli do'kon nomini yozamiz. Va xarid qilish tugmasini bosamiz. Bizga kerak bo'lgan mahsulotni tanlab, uni rasmiylashtiramiz. Buyurtmani rasmiylashtirish tugmasini bosamiz. Buyurtmamiz rasmiylashtirilib, amaliyot yakunlangandan so'ng Rakuten cashback summasini bizning balansimizga o'tkazadi. Xuddi shu ishni boshqa do'konlar bilan ham amalga oshirsangiz, yil davomida xaridlaringizdan yaxshigina pulni tejab qolasiz. Video foydali bo'lgan bo'lsa, do'stlaringiz bilan ulashishni va obuna bo'lib qo'yishni unutmang.